Assalomu alaykum hammaga do'stlar, yaxshimisizlar? Sizlarmi? O'zimizlarga hayotda bir topib qo'ydim. Buni obzorini unda boshladik. Kuniga bemalol 100 mingdan topsanglar bo'ladi. Shunday bo'lsangiz kirganingizda o'z kanallarga obuna bo'lish so'raydi. Kanallarga obuna bo'lishga erinmanglar. Chunki bu pul. Kanalga obuna bo'lish so'rayapti. Kanalga obuna bo'linglar. Mana hammasiga obuna bo'ldik. Endi tekshirish bosamiz. Mana ko'ramizlarmi? Endi test boshlashni bosasizlar. Hozircha kabinetda вообще pul yo'q. Mana hisob bo'lsin, takliflar solindi. Hamon yo'q deyapti. Endi bonusni ham keyin olamiz. Hozir birinchi testni boshlaymiz. Dunyodagi eng katta sistemasi bu yerda hozir men sizlarga savolni javoblari bilan ko'rsatib ketaman. Yaxshilab e'tibor beringlar. Eng kichik material qaysi? Avstraliya. Suyuqlik o'chog'iga litr. Har bitta savol to'g'ri javob uchun 5000 so'mdan beradi. Hozir men 3 ta ishladim, men 4-siga qarab ketdim. Qatnam yerga yaqin joylashgan troposfera. Yaxshi, 20 so'm bo'ldi. Diyor va Farruh. O'zbekiston Konstitutsiyasi nechinchi yil qabul qilingan? 1992 yil. 30 ming so'm bo'ldi, 35 minggacha. Elon Musk albatta, buni bilasizlar. Maldiv orollari qaysi okeanda joylashgan? Hind okeanida joylashgan. O'zbekiston vatani sharqini qaysi? Hamma biladi, to'g'rimi? Dunyodagi eng katta maymun turi gorilla. Turkiya poytaxti Anqara. O'zbekistonning eng katta tabiiy gaz koni qaysi hududda joylashgan? Muborak. Merining otasi 5 ta qiz bor. Chichi, chacha, chuchu. 5-chi qiz albatta Meri bo'ladi. AQSh poytaxti qayer? Washington. Harry Potter muallifi kim? J.K. Rowling. Dunyodagi eng ko'p kofe ishlab chiqaradigan mamlakat qaysi? Braziliya. Qo'llarda 10 ta barmoq bor, 10 ta qo'lda necha barmoq bor? 50 ta. Braziliyaning poytaxti qayer? Braziliya albatta. Qaranglar, 90 ming so'm bo'ldi. Juda ham oson ketyapti. Jorj Vashington nechanchi prezident bo'lgan? Birinchi. AQSh qachon tashkil etilgan? 1776 yil. Futbolchilar maydonda nimani orqasiga yurishadi? Juda ham oson. To'pning. iPhone kompaniyasining asoschisi kim? Steve Jobs. Savol 2, javob 4. Ibiza oroli qayerda joylashgan? Turkiya, Fransiya, Ispaniya, Kuvayt. Ispaniyada. Alibaba asoschisi Jack Ma. 1-8 daqiqa. Qaysi hayvon tilini chiqara olmaydi? Albatta timsoh. 135 ming so'm bo'ldi. Misr poytaxti qayer debdi. Misr poytaxti Qohira. 140 ming so'm bo'ldi. Juda ham ko'ryapsizlarmi? Meduza. 145 ming so'm bor. Tish emali. Bir deyishyapti. Albatta o'rtadagisini belgilaysizlar buni. 155 ming so'm bo'ldi. Litvaning poytaxti qaysi shahar? Vilnius degan. 454 gram. 165 ming so'm. 0 gradusda. Odam birinchi marta qachon kosmosga uchgan deyapti? 1961 yil. Javobingiz to'g'ri deyapti. 175 ming so'm pul bor. Akoka raytlar. Yaponiya poytaxti Tokio. Yer atmosferasida qaysi gaz eng ko'p uchraydi debdi? Azot gazi. 190 ming so'm bo'ldi. Bitta javobimiz qoldi. Qolmabdi. Yaxshi, bir
keyin hamyon kiritgandan keyin yana kabinet degani bosasizlar. Pul yechishni bosasizlar, pul yechadi mana hamyon kiritadimi ekan, hamyoningizni kiriting deyapti. Bo'ldi, pul yechib olaverasizlar, bemalol bosasizlar. Agar pul chiqara olmasanglar, mana shu videoyimizga yana 100 ta like yig'sa, keyingi safar pul ham chiqarib ko'rsataman. Hammaga omad.